O'rtoqlar qaranglar, hozir hammasi yaxshi. 99% yaxshilik yozib, juda ham xursand, hammasi yaxshi. 99% odam farosatli bo'ldi, o'tdi ketdi, hammasi yaxshi deb yozyapti, lekin mana shu 1% mani asabimga tegib ketdi. Mana shu fake accountlar asabimga tegib og'irib bo'lmaydi o'rtoqlar. Mani prosta tushuninglar, mani baxtim yo'q sizlarga. Men hozir piar qilsam bo'lardi, sizlar xohlayotganingizdek. Hozir xohlayapsizlar, bilib turibman. Men piar qilishimmi, javob qaytarishimmi? Mani vaqtim yo'q, tushuninglar. Mani ijodim bor, mani oilam bor va mani onam bor. Mani onam bor, tushunasizmi? Mehribon onam. Men undan ko'ra shu vaqtim, ozgina vaqtim bo'ladi-ku. Onam oldiga boraman, men tushunasizmi? O'shaning uchun men vaqtimni olmanglar, bu birinchidan. İkinchidan qaranglar, imoni sizni menga yoki Karina yoki Ayziga nisbatan qanaqadir negativ narsa bildirayotdimi? Yo'q, chunki imoni bilardi, biz hammamiz rozimiz. Hatto oxirgi kursda sizlar prekrasni ko'rdinglar, men nima aytganimni, imoni olish kerak deganini prekrasni ko'rdinglar. Lekin Alishirkiga nisbatan men o'z fikrimni efirdan bildirib ketdim. Yonlariga borib, yuzlariga ham yetib ketdim. Eng muhimi yuziga yetdim. Men o'zi shu narsani yaxshi ko'raman. Shundoki bashiriga yetib ketishi. Buni sababi nima? Chunki Mamitda Aziza bilan Karinani ham balini pasaytirganiga. Aizani haqiqiy klassik raqsiga 8 qo'yish men uchun Mamitimga tegdi. Chunki men Aizila bilan birgalikda repetitsiya qilganman, mehnatini ko'rganman va bu mehnatga bunaqa balli meni asabimga o'ynadi. O'shaning uchun men borib, gapirgan gapimni gapirib keldim. Faqat yuziga. Endi sahnada men aytdim, mart va jasorat bo'lish kerak. Men nimaga buni aytdim? Ya'ni kim tojchi hozir kimga bersinglar, beraveringlar, menga farqi yo'q deb aytdim. Iltimos vaqtim bo'lmaydi.